Bezorilik bu oddiy janjal yoki hissiyotga berilgan harakat emas. Bu jamoat tartibiga nisbatan hurmatsizlik, fuqarolar tinchligiga tajovuzdir. Amaldagi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasida bunday harakatlar uchun jinoiy javobgarlik aniq belgilab qo'yilgan. Qonun talablari esa barcha uchun birdek. Joriy yilning 14-fevral kuni tungi soat 23:41 da Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri Qilichbek Qo'rg'onchi mahallasida yashovchi fuqaro Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasining tezkor aloqa xizmatiga murojaat qilib, yo'lda sodir etilgan bezorilik yuzasidan yordam so'raydi. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining Jizzax viloyati Do'stlik tumani hududidan o'tgan qismida Qarshi shahrida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi mas'uliyat cheklangan jamiyatga tegishli Hyundai rusumli avtomashina harakatlanayotgan vaqtda ikkita Cobalt rusumli transport vositasi tomonidan yo'l chetiga qisib to'xtatilgan. Shundan so'ng bir guruh notanish shaxslar avtomashina oldiga kelib, haydovchi hamda yo'lovchilar Qarshi tumani va shahrida yashovchi 1982, 1987 va 1989-yillarda tug'ilgan tadbirkorlarga nisbatan zo'ravonlik ishlatgan. Oqibatda ularga tan jarohatlari yetkazilib, avtomashinaning o'ng tomoni ko'rsatkichi hamda old yon oynasi sindirilgan. Holat yuzasidan Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyati boshqarmasi xodimlari va Do'stlik tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar natijasida zo'ravonlik qilgan shaxslar qisqa muddatda aniqlandi. Jumladan, Toshkent shahrining Sergeli va Chilonzor tumanlarida yashovchi 1992 va 1993-yillarda tug'ilgan 3 nafar, Uchtepa tumanida yashovchi 1990, 1997 va 2004-yillarda tug'ilgan 3 nafar, shuningdek Toshkent viloyati Zangiota tumanida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaroning mazkur jinoyatga aloqadorligi tasdiqlandi. Ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Gumonlanuvchilardan 3 nafariga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Darhaqiqat, qonun ustuvor bo'lgan jamiyatda har qanday tajovuzkorlik jazosiz qolmaydi. Yo'lda, ko'chada yoki boshqa jamoat joyida sodir etilgan bezorilik harakatlari bu shaxsiy janjal emas, balki jamoat tartibiga qarshi qaratilgan jinoyatdir. Zero tinchlik va osoyishtalik o'z-o'zidan paydo bo'ladigan ne'mat emas. U qonunga itoat, javobgarlik va har bir shaxsning ongli munosabat bilan ta'minlanadi.